99% top freelancerlarni profilini kirib ko'rsangiz agar, bu yerda shunaqa introduction videolar bor. Ba'zilarda o'zi, ba'zilarda klientlarning feedbacki, hammada har xil. Nima uchun bu videolar o'zi kerak? Birinchisi bu building trust. O'sha mijoz kirib sizni ko'rib oladi, ha? Hali rasmingizni ko'rdi, boshqa narsa va sizni primoy qanday aksentda gaplashishingiz, qanaqa ko'rinishingiz va qanaqa confidence'siz, qanchalik siz o'zingizga uverenni, shularni hammasini ko'rsatib beradi. Bu ham sizga mijozni biroz isitib beradi. Buni bo'lmagandan ko'ra, bo'lgani sizga ancha plus. Ko'p kishi yo'q, uncha ishlamaydi deb nima qilishi mumkin, lekin men har birlaringizga bunaqa videolarni qo'yishlaringizni shart degan bo'lar edim. Okay, kelinglar bu videolarni qanday qilishni o'rganamiz. Birinchisi bu shunchaki oddiy video qilsak bo'ladi. Qayerda mana shu kamerani qo'ydiz, qanaqadir chiroyli, yaxshi fonda, svet yaxshi tushgan yo'qda, shunchaki o'z haqingizda, portfoliosi haqida va klientga qanaqa value keltirishingiz haqida gapirib berasiz. Ikkinchisi bu kompyuteringizda olsangiz bo'ladi. Mana shuni oddiygina qilib kompyuterda uyda o'tirib, keyin o'zingizning portfoliolaringizni ko'rsatsangiz bo'ladi. Yoki siz video editor yoki shunaqa qanaqadir sohalarda bo'lsangiz agar, yoki qanaqadir tanishingiz bo'lsa, mana bunaqa zo'r videolar qilsangiz ham bo'ladi. Unchalik qiyin emas, juda ham uzun qilish ham kerak emas, 1 minut video yetadi. Va buni qilish uchun men sizlarga 2 xil shablon shu videoni tagida qoldirib ketaman linkini. Shu 2 xil shablonga qarab, bittasi kompyuter bilan olish, bittasi telefon bilan olish, ikkalasini bittasini qilsangiz bo'ladi.